azizlar, hozir g'azim olib keldim. Buni qar ruzak zakas qo'ydim. Pris o'tgan gal kimda-kim 3500 zakas qilsa yoki duhi yoki krem kelishi kerak edi. Menga mana shu krema ketdi. Mana shu. Ha, keyin 4-chi shak podarkam olgandim. Mana bu 4-chi shakka mana bu duhilar ketdi. Tortta lyuks. Davay, tortta lyuks emas, bittasiga Yeve duet. Ikkala tomoni ham duhi. Ya'ni ikki xil duhi. Mana bu ham shu prizga kelgan nima ekan. Kecha bitta qizimizdan duhi chiqdi. Mayli, bizga nasib qilgani shu ekan. Krem ham yomon emas.